assalomu alaykum hammaga e, bugun детский pijamalar заказlarimiz bor qizlar bular hammasi toshkentda nаличиda bo'ladi mana ma e, bunaqa pudra rangida розовый e, e, yoshlari to'rt yoshdan hozir sizga aytaman olti yoshgacha bor bularda seriyada mana beshta keyin qizlar mana bunaqa rola poli degan marka bor turkiyani o'zini markasi juda ham качествоsi e, zo'r Materiallar qimmat materiallardan qilingan mana mana ham bor pijama детский bulardan har xili bor e mana mana bunaqa pijamalar ham bor orqasini ko'rganinlardek rasmda qandoq ko'rgan bo'lsangiz, modelkasi ham xuddi shunaqa qizlar buni keyin mana ma bunaqa bor <laughs> judayam chiroyli shapochkali modelkasi chiroyli modelka keyin mana mana bunaqa мделкda bor <laughs> har xil keyin повседневка kiyadigan kechqurun kiyib yotadigan mana bunaqa teрмальli pijаmasi ham bor ikki xil rang seriyada to'rtta keyin mana mana bu nоскilardan bor qizlar <laughs> usti toshli a качествsi judayam chiroyli seriyada o'n ikkita bo'ladi bundan to'rtta seriyamiz bor keyin armani носкиlarimiz bor детский to'rt besh yosh ikki uch yoshga и keyin qizlarimizga olti yetti yosh ikki uch yosh to'rt besh yoshga keyin mana ma bunaqa носкиlarimiz ham bor bu уже подростковыйga uzuni va kaltasi buni toshlari tushib qolmaydi chunki tikilmagan qizlar bular chaqilgan bo'ladi hozir sizlarga qanaqaligini ko'rsatib beraman hammasini качествоsi shunaqa mana bu shaklda chaqilgan bo'ladi qizlar tikilmagan ya'ni tushib ketmaydi osonchalik качествоsi zo'r hidi ham hidlinas bu оптимальный состав наше изделия обеспечить комфорт элегантность и здоровье для ваших ног носки женские xullas narslar olayotganimda shunaqa narsalarni обязательно o'qib olaman chunki inson vujudiga zarari bormi yo'qmi bilish uchun va oyoqlarimiz anaqa judayam bizani butun kun ko'tarib yuradigan oyoqlarimiz o'shaning uchun har doim sog'lig'imiz birinchi o'rinda bo'lishi kerak hamma narsada klientlarim uyalmasdan bemalol narsa sotishsin deb har doim yaxshi narsaa olaman va yaxshi narxda и keyin mana ma bunaqasi bor ichida har xil pochкаda o'n ikkita keyin mana mana bundan bor buni ham anaqasi chaqilgan bu ham pochkada o'n ikkita и mana mana bunaqa bundan ham bor bu ham sal boshqacha buni ham pochkada o'n ikkita keyin qizlar mana mana bunaqa kapalakligimiz bor toshli sarpaga bemalol olsanglar bo'ladi mana mana bunaqa komplektimiz ham bor judayam chiroyli qizlar keyin mana ma bunaqa yopishtirilgan toshlarni ustiga bitta yuvganinglardan keyin iloji boricha teskarisini yuvinglar va aytilgan darajada issiqda yuvyubormanglar toshinlar ko'p uzun umr yashashi uchun Iı, bu bitta yuvilib chiqqandan keyin buni ustiga bitta o'zimizni любой yumshoq materialdan qo'yib ustiga bir marta dazmollar urib olsanglar toshlari tushib ketmaydi и keyin tez eskirib ketmaydi noskilar и keyin mana mana bunaqa bor keyin mana mana bunaqa gulli ham bor mana bunaqa tosh ham bor har xil rang ko'rganingizdek bunda ham xuddi shunaqa buni ham ichida har xil keyin detskiy гуchi nоскиmiz ham bor bu nol yoshdan bir yoshgacha ekan yoshlarni ham aytib o'tdik keyin mana bular podrostkoviylarda qizlar o'ttiz olti qirqqacha razmerlar bo'ladi o'shalar подростковый hisoblanadi keyin o'n yoshdan o'n bir yoshgacha bu nasки kiysa bo'ladi и buni расцветкаlari ham har xil keyin mana ma bunaqa nоскиmiz bor yarim penga nosки buni ham качествоsi rosa zo'r kiyganinglarda mazza qilib yumshoq qilib yurasizlar a mana bunaqasidan ham bor judayam chiroyli keyin mana mana bu noскиdanham bor qizlarimizga o'n ikki yoshdan 13 uch yoshgacha bor sakkiz yoshdan to'qqiz yoshgacha bor keyin olti yoshdan yetti yoshgacha bor как раз сeнтabr школьный varianti va yetti yoshdan sakkiz to'qqiz yoshgacha kiysa bo'ladigan kolotkamiz b markasi judayam yaxshi kids spella degan marka to'g'rirog'i modelkalari judayam yaxshi качествоsi ham judayam zo'r va bu yuzda yuz paxta qizlar keyin kitsbellani mana mana bunaqasi ham bor bu ham juda judayam chiroyli va rasvetkalari har xil pochkada oltita bo'ladi keyin qizlar yana mana mana bunaqa капроновый носточка larimiz anaqalarimiz bor kolgotkalarimiz kapronli mana mana bunaqasidan ham bor o'n ikki o'rinli yetti sak sakkiz yosh yetti sakkiz yosh keyin mana mana bunisidan bor umur o'n bir o'n ikki yoshga bu ham o'n e, marka, bir o'n ikki yosh e, mana bunaqa звездочкаli bo'ladi qizlar и keyin у нас здесь котенокт baliqcha bilan to'qqiz o'n yoshga daimund degan marka turkiyani markasi e, qizlar bu ham 9-10 yosh keyin mana bundan bor Dokuz o'n bir o'n ikki yoshga siyoh qora rang ya'ni и keyin mana mana budan bor 9 10 yoshga gulchali ham chiroyli и mana mana bundan bor o'n bir o'n ikki yoshga розовый расцветка va bundan ham bor yetti sakkiz yoshga i bu ham yetti sakkiz yoshga prinsessam va bundan ham bor bu ham 7-8 yoshga qizlar olgan narsalarim shulardan iborat zakaz bermoqchi bo'lsanglar telefon nomerimni yozib qo'yaman o'sha yerdan bemalol menga yozsanglar bo'ladi narxlarni qiziqayotganlar optimga ishlaydiganlar oldin pul jo'natadi undan keyin shu shaklda narsalar yig'ib beriladi qizlar Uh, kanalda narxini aytib o'tingizlar aytib o'ta olmayman chunki bular mandan uh, sotib olingan undan keyin karobka qilinadi упаковка qilinadi kargosi nechi kiloligini bilgandan keyin nechi kilo mana to'qqiz ki uh, kilo olti yuz gramm например uh, buni kargosi o'lchanadi o'lchangandan keyin uh, bular ularni narxini kargosini qo'shib qo'yib sotib o'zligini tijoratini yo'lga qo'yib olishadi o'shaning uchun kanalda youtubeda videoda narxlarni aytib o'tolmayman chunki mumkin emas chunki klientlarim aytmang deyishadi man o'shaning uchun aytmayman har safarda kommentariya yozishadi manga narxlarini aytib o'tmaysiz aytmasangiz nima video snimaть qilyapsiz deb o'ziga yarasha sabablari bor qizlar sabablari shu to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman rahmat kattakon allohga omonat bo'linglar